O'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi tomonidan kuz-qish mavsumiga qishloq xo'jaligida e'tibor qaratilishi zarur bo'lgan agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishi bo'yicha o'quv treninglari tashkil etilyapti. Karantin xizmati dehqonga ko'makchi shiori ostida ana shunday tadbirlar navbatdagi lavhamizga mavzu. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 15-iyuldagi O'zbekiston Respublikasi O'simliklar karantini va himoyasi agentligini tashkil etish to'g'risidagi qarorning 5-bandida O'simliklar karantini va himoyasi agentligi tizimida o'simliklar klinikalari va biolaboratoriyalari faoliyatini rivojlantirish hamda ularni muvofiqlashtirish, o'simliklar karantini himoyasi va agrokimyo sohalarida yagona davlat siyosati hamda nazoratini amalga oshirish belgilangan. Shuning qatorida tuproq agrokimyoviy tahlillarini o'tkazish, zararli organizmlarga qarshi kurashning uyg'unlashgan samarali usullarini belgilash hamda ijrosini nazorat qilish, fitosanitar monitoring olib borish kabi vazifalarga ham alohida to'xtalgan. Shu bilan birga qarorda tuproq agrokimyoviy tahlillarini o'tkazish, zararli organizmlarga qarshi kurashning uyg'unlashgan samarali usullarini belgilash hamda ijrosini nazorat qilish, fitosanitar monitoring olib borish kabi vazifalar ham belgilab berilgan. Shahrixon tumanida o'tkazilgan navbatdagi tadbirda shahar tuman agronom inspektorlari, o'simliklar karantini va himoyasi viloyat boshqarmasi mutaxassislari ishtirok etdi. Yuqoridagi topshiriqlar ijrosini o'z vaqtida sifatli ta'minlash maqsadida biolaboratoriyalarni 2023-yil mavsumiga tayyorgarligini ko'rish, kerakli laborator jihozlar bilan ta'minlash masalalari bo'yicha mutaxassislar tomonidan tushunchalar berildi. Laboratoriya xonalarini to'liq zararsizlantirish hamda 2023-yil hosilni zararkunandalardan himoya qilish uchun entomofaglarni sog'lom va kurashuvchanligini oshirgan holda parvarishlash yuzasidan tavsiyalar berildi. Biolaboratoriyalar tomonidan joriy yilda 629 kg Trixagramma, 714 milyon dona altın köz, 301 milyon dona brakon entomofaglari ishlab chiqarilib, joriy yilda fermer va dehqon xo'jaliklarining dala maydonlariga yetkazib berildi. Bugungi o'quv seminarda 2023-yil hosili uchun dehqon fermer xo'jaliklari bilan shartnomalar tuzish ishlarini olib borish, shuningdek, atrofida o'rganib chiqib O'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi tomonidan ularga amaliy yordam berish maqsadida o'tkazildi. Seminar davomida entomofaglarni ko'paytirish uchun oziq-ovqat zaxiralarini yaratish masalalari ham ko'rib chiqildi. Shu bilan birga biolaboratoriyalarning debitorligini kamaytirish, klaster va fermer xo'jaliklari bilan 2023-yil uchun shartnoma tuzish bo'yicha biolaboratoriyalar mudirlariga vazifalar yuklatildi.